Mana hammaga salom, do'stlar, men sizlar bilan Arti o'z obuna. Men kiyimlar yasab olay. Men ukam salomlash do'stlaring bilan. Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun Videoni sizlar yoqamiz. bilan- Assalomu alaykum, do'stlar. O'zingga qara. Endi bunaqa qilib yomon. Bo'lmasam do'stlaring xafa bo'lib qolyapti. Aytib qo'yinglar. O'ziga qaratmasa xafa bo'lasizlar. Kommentga yozib keting. O'zingga qarat, hozir do'stlaring xafa bo'lib qoladi. Nimaga? Salomlash, o'zingga qarab. Men o'zim uyimni bezatishni boshladim. Assalomu alaykum, obunachilarim. Yaxshi ko'rish, yaxshi keldinglarmi Rossiyadan? Ular Rossiyada emas. Aka, men qornim ochibdi. Nima qilay? Ovqat topib bering. Men qayerdan topib beraman o'zi ovqat? Qo'y. Dedik, lavani o'chirish kerak bundan ko'ra. Lavani o'chirmay qo'yay. Lava neda qishloqlar o'lsa yonib ketadi. Men qishloqlar sevaman. Yo, qo'lni ochib, yugurish kerak. Ovqat yasash kerak. Bitta sandiq yasasa bo'larkan. Xotini bilan esa faqat onasi istagani uchun yashab yuradi. Aslida esa Aychi, qo'lni ochdi yomon. bo'lsak, sizdan foydalanadi. Xotini bilan esa sevib yashaydi. Bundan esa xulosa chiqaradigan bo'lsak, ba'zilarga ishonmang. Xotini bor erkakni sevib Ne gapir? Gapir deyapman, ey Yusufali. Do'stlar, meni go'shtim to'rtta qoldi. Tanashni bilasanmi o'zi? 3 ta qolibdi-yu. Gapir o'zi, do'stlar videoni tashlab chiqib Ovqat, ketadi. ovqat. Yo'li. Ovqat yeb oladiganing keldi. Fermer bo'lamiz, demaysan. Ferma quramiz, do'stlar. Ferma quramiz. Men ferma qurmayman. Men ferma quraman. Do'stlar. Ammo ovqatni ko'paytirmaymiz lekin. Nimaga? Chunki biz rostiga hamroh o'ynamasak video qizig'i qolardi. Men sabzilarni ko'paytirib chiqyapman. Men ketdim, ferma qilaman. Aka, qishloqlar fermasi yetadi. Nimasi yetadi? Qishloqlar fermasi. U qishloqlarniki men o'zimga quraman. Men qishloqlar fermasini yaxshi ko'raman. Men qishloqni Qishloqlar qurganni skelet. Tappa bilan solaman men seni. Boshqa tekib chiqaydi. Sabzini desam. Nu, daraxtlar chopib kelaman. Rostdan ham qishloqlarni fermasi yaxshiroq. Men uyim yonidagi fermani olaman. Mana ustida turibman shu fermani. Men mayda turibman, qarang. Ha, bo'pti, ash ferma senga. Menda 3 tali ferma. Bularni olib tashlaymiz. Bular kerak yo'q, bari yesa bo'lmaydi. Minecraftda yesa bo'ladi. Bo'lmaydi, do'stlar. Bo'larkan. Nimani? Faqat yarimtadan to'ldiradi. Kerak emas, men yaxshiroq o'ynayman. Men yasasam bo'lardi. Faqat to'rtta. Bularni olib qo'yamiz, lekin boshqa bunaqalarni ekmaymiz. Daraxt topib kelishimiz kerak edi. Mana qishloqlarning uyi, biz daraxtimiz. Tualet bu kerak emas, bu tualet. Menga chichaman. Ne video olyapsan, ne? Odamlar choy ichib ko'rayotgandi buni. Bunaqa beparosat, senda beparosat. Mana bu golem. Men kattalashtaman. Agar obro bo'lmasanglar, mana shu akalarni urib tashlayman yoki ukalarni deyapti. Ha, so'rab ko'ramiz. Odamlar obuna bo'ldimi? Yo'q, obuna bo'lishmayapti. Yo'q. Obuna bo'lmayapti. Ko'ringlarmi, obuna bo'linglar. Rost bu golem meni o'ldiradi-ku. Obuna bo'linglar shuning uchun. Obuna bo'lmasanglar Buvim kattalashtiryapti. Bu golem meni o'ldirib qo'yadi, tezroq obuna bo'linglar. Golemni o'zi ham aytdi, ko'ringlar. Ha, golem ham o'zi aytdi. Golem zo'rda chunki bizni qo'rqitadi. Golem ham aytdi, obuna bo'linglar deb. Ha, men obuna bo'linglar. Do'stlar ham, do'stlar, obuna bo'lmasanglar telefoninglar, kompyuteringlarni sindirib tashlaymiz. Yo'q, kompyuterlar bug' bo'lib ketsin deb. Yo'q, kompyuterlarni tosh bilan sindirib tashlaymiz. Qanday borasan yoniga? Moskva Cityga borib kompotni nimasini sindirib tashlayman. Kompotni nima aybi bor? Kompot layk bosmayapti-yu. Kompot nimaga bizga layk bosish kerak deb? Urug' yig'ib kelib. Bir kishi kelasin. Bularni ham esolayotganlar, lekin bular вообще o'zidan ketib qolgan ekan. Hali ketib boramiz. Bu yerda hozircha kattalamas. Turib kattalamay turamiz. Do'stlar, birinchi nima qilib olaylik? Ko'ringan narsa topish kerak do'stlar. Yonga-ki, Hozir tojimizda o'tiramiz. Biz qirolmiz-u, imperiya qurayotgan ikkovimiz qirolmiz-u. Bu yerda imperiyani biz boshqaramiz-u. Mana menga o'tiradigan joy. O'tiradigan deyapman. Mana bu yashashib ketsa ular shu bilan. Ha, do'stlar. Yana xayrlash vaqti kelib qoldi, Yusuf. Yo'q, xayrlashmayman. Yana videoni yoqamiz. Videosiz o'ynaylik. Yo'q, ey. O'g'nachilar zerikib qolishyapti. Aytib qo'yinglar, kommentga zerikyapmiz deb. Yo'qolganman. Nima qilyapsan? Men yordamlashaymi? Kattalashtiryapman. Bo'pti, yordamlashayman mana. Aka, temir blok ketmay qoldi. Nima qilay? Nima? Ha, bu eshigi yo'qmi? Nega eshik? Mana o'zi mana meni eshik bo'ladi. Ikkita eshik qo'yasan. Bu yoqda to'sib qo'y. Olana. Eshikmi? Yo'q. Temir tugab qoldi deding-ku. O'zimda shuncha bor. Aka, eshik topib bering. Eshik? Bor, qishloqlarni uyidan ol. O'zingga qaratgin-da. Temirli yashayman. O'zingga qarat. U xayrlashdim temir. Yana video olamiz. Hali ko'p video olamiz. Aka, qarat o'zingga. Aka, endi qayt, endi bu yerda o'ynamayman. Ha, hali bu imperiya qurib olganimiz yo'q. O'zingga qarat, bunday qil. Hammaga xayr do'stlar. Men sizlar bilan Artius obuna bo'ldim. Sen gapir endi. Assalomu alaykum do'stlar. Hammaga xayr do'stlar. Men sizlar bilan Baksus obuna bo'ldimda videoni o'chirasan. Hammaga xayr do'stlar. Hammaga xayr do'stlar. Bugun sizlar bilan Baksus obuna bo'ldik.